ariza yozayotganda buni bilmasangiz, o'zingiz javobgarlikka tortilib qolishingiz mumkin. Ko'pchilik ariza yozganda hissiyotlarga berilib, haqoratli so'zlar ishlatadi yoki kimnidir asossiz ayblaydi. Lekin qonunni bilish kerak. Jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonunining 38-moddasiga ko'ra, murojaatlar to'g'risidagi qonunchilikni buzganlik, shuningdek arizada tuhmat yoki haqoratga yo'l qo'yganlik belgilangan tartibda javobgarlikka sabab bo'ladi. Ya'ni shikoyat qilish huquqingiz bor, lekin bu murojaat tuhmat yoki haqorat vositasiga aylanib qolmasligi kerak. Agar murojaatingizda haqoratli so'zlar bo'lsa, siz ishingizni hal qilish o'rniga aksincha o'zingizga nisbatan qonuniy chora ko'rilishiga sababchi bo'lib qolishingiz mumkin. Shu sababli doimo savodli, xolis va faktlarga tayangan holda murojaat qiling. Chunki qonun har qanday nohaqlikni ham, asossiz ayblovni ham ko'rib chiqadi.